qarzi bor odam. Qarzdor odamdan qarz berib qo'yaman. Masalan, sizam aytdingiz-ku, jonim tirik bo'lsa olaman hali. Qanaqa deyishib qoldi. Uni olish kerakmi? Qo'lingizdan kelsa olishingiz kerak, ha? Qo'ldan kelsa olish kerak. Tashlab qo'yish kerak emas. Tashlab qo'ysangiz, keyingi odamni uxlatishiga sabab bo'ladi-da. Miqroz degan anaqa bor. Qarz oldi berdisida qarzni kesib olib qo'yish. Poylab yurasiz, sizni bir odamda haqqingiz bor, uni o'zini mulki bir joyda qo'lingizga tushib qoldi. Bo'ldi, men pulim bosib qoldim, bizga haqqingiz bor. Unaqa shart emas, rahm qilib, masalan, puli bor, bermayapti. Mashina haydayapti, telefon tutyapti. Tortib olib qo'yish kuchingizni topqing. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga payg'ambarimiz qarz bo'lganlar. Bir odam kelib qarzingizni bering deb qattiq muomala qilgan. Sahobalar kelib haligini urmoqchi bo'lishganda yo'q deganlar. Haq egasini gapi bo'ladi deganlar. Mana shu hadis bor. Haq egasi gapirish haqqi bor. Pulim bermaysanmi deyishga haqqi bor. Hatto ulamolar aytadi, ko'pchilikni ichida izza qilishga haqqingiz bor. O'zi mu'minni izza qilish harom. Qarzdorni izza qilishga haqqingiz bor agar u bermay yurgan bo'lsa. Mutil degan narsa bor. Al-mutil valim degan hadis bor. Mutil degani qo'lida imkoniyati bor u qarzini bermasdan cho'zib yurgan odam. Eng zo'r gap nima? Hozir moda. Pulga kuymaysiz, vaqtingizga kuyasiz deb qo'yadi. Hammasi shunaqa. Shunaqa bo'lsam ham bo'ladimi? Ha? Kuch ishlatib olsam? Albatta, bo'ladi. Nima qilib bo'lsa ham olish kerak. Faqat kuch ishlataman deb keyin bundan ayrilib qolmasligingiz ham kerak-da. Yo, endi ehtiyot chaqirdim. Endi kuch ishlatsa uni o'zi ham yozib olganda bo'lib qoldi-da. Poylab turadi kuch ishlatishingiz. Ha, o'shanda qutulib qoladi qarzidan. Qutuldimmi deydi. Qani bir ursaydi deydi. 50 ming turadi bitta mush.